Assalomu alaykum mening bilimdon o'quvchilarim. 4-sinflarda navbatdagi o'zbek tili darsimizni boshlaymiz. Bolajonlar, omonmisiz? Bugun darsga tayyormisiz? Bugun biz sizlar bilan sifat darajalarining otga bog'lanishi haqida suhbat quramiz. Darsimizning maqsadi bilan tanishing. Sifat darajalarining otga bog'lanib kelishi haqida bilib olasiz. Sifat darajalarini bir-biridan farqlashni o'rganasiz. Avval o'tgan darsni takrorlab olamiz. Gaplardagi sifat darajalarini aniqlang. Soliha zirak, zehnli va a'lo chiqiz. Uning Bahor deb nomlangan hikoyasi eng yaxshi hikoya deb baholandi. Gaplarni diqqat bilan o'qib chiqing. Sifat darajalarini to'g'ri aniqlashga harakat qiling. Bolalar, men vazifani bajarib bo'ldingiz degan umiddaman. Topshiriqni tekshiring. Soliha zirak, zehnli va a'lo qiz. Soliha qanday qiz? E'tibor bering. Zirak, zehnli, a'lochi so'zlariga qanday savolini berdik? Demak, ular sifatlar, oddiy darajadagi sifatlar. Uning Bahor deb nomlangan hikoyasi eng yaxshi hikoya deb baholandi. Qanday hikoya deb baholandi? Eng yaxshi hikoya deb baholandi. Sifat so'z turkumi eng yaxshi. Bu orttirma darajadagi sifat. Aziz o'quvchilar, keling, sifat darajalarimizni takrorlab olamiz. Oddiy daraja, qiyosiy daraja va uchinchisi qanday daraja edi? Barakalla, orttirma daraja. Endi aziz bolajonlar, kuchli so'zi darajalarda qanday ifodalanishini toping. Kuchli, kuchliroq, eng kuchli. Endi rasm bilan ishlaymiz. Rasmga diqqat bilan qarang. Qaysi fasl tasvirlangan? Bolalar qanday kiyimda? Ob-havo qanday deb o'ylaysiz? Kichik hikoya tuzing. Tuzgan hikoyangizda sifat darajalari albatta qatnashsin. Ushbu hikoyani diqqat bilan eshiting. Uya. Bahor, bugun havo salqinroq. Chunki kechasi bilan ko'klamning huzurbaxsh yomg'iri yoqqan edi. Umar bilan Usmon inoq do'st. Ular qushlar uchun uya yasadilar. Uya juda bejirim chiqdi. Muslima chiroyli uyani ko'rib quvonib ketdi. Birgalikda qilingan ish o'z samarasini berdi va chinakam do'stlikni mustahkamladi. Aziz bolajonlar, men bu yerda sifat darajalarini qo'lladim. Siz ham sifat darajalarini qo'llab hikoya tuzing. Yangi mavzu sifat darajalarining otga bog'lanishi. Rohila xola nabirasi Dilaromga chiroyli, bejirim do'ppi tikib berdi. Bu gapimizda ikkita sifat bor. Chiroyli, bejirim. Chiroyli va bejirim sifatlari do'ppi degan ot so'z turkumidan oldin kelyapti. Va
shu so'zga bog'lanib kelyapti. Doppining belgisini, sifatini aniqlagani uchun sifatlar ot so'z turkumidan oldin kelyapti. Bu oddiy darajadagi sifat. Dadam sovg'a qilgan kitob avvalgisiga qaraganda qiziqarliroq, mazmunliroq edi. Bu gapda ot so'z turkumidagi so'z, ya'ni kitob qanday? Qiziqarliroq. Kitob qanday? Mazmunliroq. Qiyosiy darajadagi sifat. Shahrimizga juda hashamatli va nihoyatda baland imorat qurildi. Qanday imorat qurildi? Juda hashamatli. Qanday imorat qurildi? Baland imorat. Juda hashamatli, nihoyatda baland so'zlari sifat so'z turkumi. Imorat bu ot. Sifat so'z turkumlari ot so'z turkumidan oldin kelyapti. Bu orttirma darajadagi sifat. Endi kitob bilan ishlaymiz. Kitobingizning 294-chi mashqiga diqqat bilan qarang. Matnni diqqat bilan o'qing, sifatlarning darajasini aniqlab yozing. Hashar. Hashar shalq xalqlari orasida keng tarqalgan udumlarimizdan biri bo'lib, qadimdan o'zbek xalqi hayotida muhim o'rin tutgan. Hashar bu ko'pchilikning bir yoqadan bosh chiqarib, bir maqsadda birgalashib harakat qilishidir. Hasharning o'ziga xos bosh xususiyati shundan iboratki, u beminnat, bepul, betama bajariladi. Shu matndan sifat darajalarini aniqlab yozishingiz kerak. Aziz o'quvchilar, men bu matnda quyidagi sifat so'z turkumlarini belgiladim. Keng, muhim, xos, bosh, beminnat, bepul, betama. Bu sifat so'z turkumlarining barchasi oddiy darajadagi sifatlar. Endi 295-chi mashqni bajaramiz. O'qing. Sifatlarni aniqlang. Ajratib ko'rsatilgan sifatlardan qiyosiy va orttirma darajadagi sifat hosil qilib, jadvalni to'ldiring. Mashqdagi ajratib ko'rsatilgan so'zlar qalin, xush, suvsiz, chug'dik, bemalol so'zlari. Jadvalga qo'yib, jadvalni to'ldirib ishlaymiz. Masalan, oddiy daraja qalin, qiyosiy daraja qalinroq, orttirma daraja juda qalin. Siz endi xush, suvsiz, chug'dek, bemalol so'zlarini darajalarda ifodalang. ...296. Mashqni bajaramiz. Sifatlarni aniqlab, o'zi bog'langan ot bilan birga ko'chiring. Quyonlar ko'm-ko'k maysani qimtiy boshladi. Oy qop-qorong'i kechani yoritib turardi. Anor kichik mevali daraxt, maydoncha hovlidan kengroq. Ilg'or terimchilar mukofotlandi. Yer yuzida chiroyli gullar ko'p. Vaqt ketdi. Sifatlarni aniqlab, o'zi bog'langan ot bilan birga ko'chiring. Bajargan vazifangizni tekshirib oling. Ko'm-ko'k maysani, qop-qorong'i kechani, kichik mevali daraxt, maydoncha kengroq, ilg'or terimchilar, chiroyli gullar.
Endi darsimizni mustahkamlab olamiz. Nuqtalar o'rniga sifat darajalaridan mosini qo'yib, gaplarni o'qing. Kitob o'quvchining do'sti. Oyisha kitobni sevadi. Oyishada kitoblar ko'p. Oyisha o'rtoqlaridan ko'ra siz ham Oyishadan o'rnak oling va o'quvchi bo'lishga harakat qiling. Vaqt ketdi. Topshiriqni to'g'ri va aniq bajarishga harakat qiling. Bajargan vazifangizni tekshirib oling. Kitob o'quvchining eng yaqin do'sti. Oyisha kitobni juda sevadi. Oyishada qiziqarli kitoblar ko'p. Oyisha o'rtoqlaridan ko'ra zehnliroq. Siz ham Oyishadan o'rnak oling va a'lochi o'quvchi bo'lishga harakat qiling. Vazifani to'g'ri bajaribsizmi? Barakalla. Endi uyga vazifani belgilab oling. Uyga vazifa 297-mashq. O'zingiz yashayotgan shahar haqida bizning shahar sarlavhali hikoya tuzib yozing. Hikoyangizda sifat darajalarini qo'llang. Yana qo'shimcha so'z o'yini vazifasini beraman. Nuqtalar o'rniga shunday harf qo'yingki, har taraflama o'qisangiz ham bir xil sifat so'z turkumi chiqsin. Masalan, q boshlanishi, oxiri harf ham q. Qiziq. Qolgan so'zlarni davom ettiring. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. Yanagi darsga uchrashgunimizcha xayr. Salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.